Mana gullarimga ham hammasini sprey qilib chiqdim. Hammasi katta katta bo'lib, ochilib, chiroyli bo'lyapti, ko'z tegmasin. Mana bu gulim ham, kamilla gulim ham Yevropadan keltirilgan o'sadigan gul bu. Mana endi ochiladi, ochilaman deyapti. Bularga ammoposli suv berdim. Keyin barglariga янтарный kislota degan narsa bilan suv purkadim. Bu barglarini hammasini stressdan oldini oladi. Yaxshi gullashiga yordam beradi. Aptekalarda bo'ladi bu, juda zo'r narsa янтарный kislota. Mana kliviya gulim ochildi, dahshat chiroyli ekan mana. Bu ochildi. Kaktuslar ham ancha kattarib qoldi. Men mana shu gulni juda ham yoqdi, kliviya guli. Kamilla guli bu. Imperator janoblari. Mana bu guzmaniya gulimiz bu. Guzmaniya ham chiroyli turibdi, oltita bolachasi chiqqan tagidan. Mana bu azaliya gulimiz. Abgariya archasi. Mana bu palma bu. Bular kichkina mana zолотой ribka deydi. Bu ham juda chiroyli gul, mana qizil ochiladi bu ham.